Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazda futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real Futbol kanali. La Liga Real mehmonda Betisga yutqazib qo'ydi. Ispaniya La Ligasining 27-turda Real Sevilya shahrida Betis mehmon bo'lib, kutilmaganda mag'lubiyatga uchradi. Sidney va Teleoning gollariga madridliklardan Benzema faqat bir marta javob bera oldi. Mag'lubiyatdan so'ng Real 26 ochko bilan 2-o'ringa tushib ketdi. Betis esa 33 ochko bilan 12-o'ringa chiqib oldi. Zidane: biz g'alabaga loyiq o'yin ko'rsatmadik. Real bosh murabbiy Zinedine Zidane Betisga qarshi o'yin borasida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Yomon o'yin ko'rsatdik, na birinchi bo'limda, na ikkinchi taymda raqibdan ustun bo'la oldik. Ko'p xato qildik, to'pni ko'p yo'qotdik. O'z darajangda o'ynamasang, muammolarga duch kelasan. Bugun bizga ko'p narsa yetishmadi, bu bizning ushbu mavsumdagi eng yomon o'yinimiz bo'ldi. Kuch, to'p nazorati va tajovuzkorlik yetishmadi. Bu yomon kun bunaqasi bo'lib turadi. Mas'uliyatni o'z zimmamga olaman. Bu mag'lubiyat uchun aqldan ozish kerak emas, lekin xursand ham bo'la olmaymiz. O'yinga kirishib ketishimiz qiyin bo'ldi. Birinchi bo'limda yomon boshlash mumkin, lekin vaziyatni o'nglash uchun 45 daqiqa imkoniyat bo'ladi. Ammo bundan foydalana olmadik. Bo'lib o'tgan ishning izohi yo'q. Biz kurashda davom etamiz, yechim bor. Hozircha yaxshi mavsumni o'tkazyapmiz. Yaxshi va yomon vaziyatlar bo'ldi, ammo biz bundan chiqib ketamiz. Biz g'alabaga munosib o'yin ko'rsatmadik, barchasini tahlil qilishimiz kerak. 11 ta o'yin qoldi va biz sovrin uchun kurashda davom etamiz. Lekin biz g'alaba qozonish uchun hech narsa qila olmadik. O'yinchilarga e'tirozim yo'q. Men oxirgacha ular bilanman. Mas'uliyatning barchasi mening zimmamda, dedi Zidane. Cristiano Ronaldo faoliyatidagi mingchi o'yinni o'tkazdi. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo professional futbolchilik faoliyatidagi mingchi o'yinda maydonga tushdi. Italiya chempionatining 26-tur doirasidagi Interga qarshi o'yin 35 yoshli futbolchi uchun yubiley uchrashuv bo'ldi. Portugaliyalik futbolchi o'z klubi va terma jamoasi safida jami 725 ta gol urgan. Ulardan 99-tasini Portugaliya termasi safida urgan. Ronaldo klub darajasida Sportingda 31 ta o'yin o'tkazib 5 ta gol urgan. Manchester Unitedda esa 292 ta o'yin o'tkazib 118 ta gol urgan. Real safida esa 438 ta o'yin o'tkazib 450 ta gol urgan va Juventus safida 75 o'yinda 53 ta gol urishga erishgan. Cristiano 3 ta mamlakatning milliy chempionatlarida 6 marta g'olib chiqqan, u 5 marta Yevropa Chempionlar Ligasini qo'lga kiritgan va ushbu musobaqa tarixidagi eng yaxshi to'purar hisoblanadi. Cristiano Ronaldo 5 karra oltin to'p sohibi. 2016 yilda Portugaliya terma jamoasi bilan Yevropa chempionatida, 2019 yilda UEFA Millatlar Ligasida g'olib chiqqan. Aguero Manchester City'dan ketishga tayyor. Manchester City hujumchi Sergio Aguero yozda katta ehtimol bilan jamoani tark etadi. The Sun xabar beradi, agarda sport arbitraj sudi City'ning cheklovini bekor qilmaydigan bo'lsa, futbolchini qo'yib yuborishga majbur bo'ladi. Futbolchining o'zi ham jamoadan ketishni istamayapti, biroq Yevropa Chempionlar Ligasida o'ynagisi kelyapti. Uning klub bilan shart olmasa, 2021-yilning yozga qadar davom etadi. Uning xizmatlariga Real tomonidan qiziqishlar bo'lmoqda. Aguero 2011-yildan buyon shaharliklar tarkibida harakat qilmoqda. Ushbu mavsumlar davomida u jamoa tarkibida 367 ta o'yinda 254 ta gol va 72 ta assistlik qayd etgan. Gvardiola antirekord qayd etdi. Manchester City Angliya Premier Ligasining 29-turda Manchester Unitedga imkoniyatni boy berib qo'ydi. Shu tariqa shaharliklar bu mavsumda Angliya Premier Ligasida 7-chi mag'lubiyatlarni qabul qilib olishdi. Optaning yozishicha, bu Gvardiolaning bir mavsumdagi mag'lubiyatlar soni bo'yicha eng yomon ko'rsatkichdir. Bungacha Gvardiola jamoalari chempionat doirasida bir mavsumda maksimal 6 martagacha yutqazgandi. Gvardiola: muammo ko'rmayapman. Manchester derbisidagi mag'lubiyatdan so'ng Gvardiola o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Yaxshi o'yin namoyish etdik, faqat vaziyatlarni yakunlashga kelganda oqsadik. Umuman olganda yaxshi ishtirok, bir xil o'yin ko'rsatyapmiz, pressing qilyapmiz va yaxshi himoyalanyapmiz. Muammo ko'rmayapman. MU esa o'z imkoniyatini qarshi hujumlarda kutdi. Afsuski, gol qo'yib bordik. De Bruyne tiklanmoqda, biroq uning qachon safga qaytishini ayta olmayman, dedi Gvardiola.
Manchester City Napoli himoyasi uchun 95 million euro to'lashga tayyor. Napoli markaziy himoyasi Kalidi Kulubali Manchester City qiziqishlar doirasiga tushib qolgan. Shaharliklar bosh murabbiy Pep Guardiola himoya chizig'ini kuchaytirishni rejalashtirmoqda va uning fikriga ko'ra 28 yoshli senegallik ularga mos keladi. Ma'lumotlarga qaraganda Manchester City markaziy himoyachi uchun 95 million euro to'lab berishga rozi. Eslatib o'tamiz, Arsenal va Manchester United ham senegallik futbolchi uchun da'vogar. Ushbu mavsumda Napoli markaziy himoyachisi A seriyada 15 ta o'yin o'tkazdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.